Assalomu alaykum, hurmatli kanal a'zolarim. Bugungi sizlar bilan treningimizda mini treningni mavzusi vampirlar haqida. Energetik vampirizm. Bu nima? Demak, bu mistika emas, yoki bu magiya emas. Energetik vampirlar haqiqatda ham bizning oramizda bor. Demek insonlarni biz ikki qismga bo'lishimiz mumkin. Birinchisi donorlar, ikkinchisi vampirlar. Donorlar o'zlarini energetikki o'zlarini doimo tiklab turuvchi insonlar qatoriga kiradi. Ya'ni ular o'z quvvatini oshirib turishadi постоянно. Chunki masalan, agar donor insonlar qatoriga kimlar kiradi? Donor insonlar qatoriga ular jahl qilishi mumkin, siz bilan urushishi mumkin, gap talashishi mumkin, lekin ular yarim soat ichida yana o'zlariga kelib, sizdan kechirim so'rab, yana o'z holatini, o'zining kayfiyatini tiklab, siz bilan yana chiroyli ohangda gaplashib ketishi mumkin. Bu insonlar donorlar. Chunki bularda bitmas tuganmas ichki quvvat bo'ladi. Ular o'zlarini energetik tezda tozalab, shu chiqargan energiyasini yana orqaga ichki quvvati orqali tiklay oladi. Ularda bitmas tuganmas ichki quvvat bo'ladi. Bu insonlar masalan qishda basseynlarga da cho'milishi mumkin, chunki ularning ichki quvvati juda ham kuchli bo'ladi. Demak, ikkinchisi esa bular vampir insonlar. Chunki vampirizm bu bizni ichimizda ko'p kuzatilgan aytaylik bizni boshlig'imiz yoki uyimizda yosh katta insonlar bo'lsa bizni o'zlari jahl qilishib bizni energetik shu markazlarimizga o'zlarining so'zlari bilan, agressiyasi bilan, o'zlarining jahldorligi bilan bizni qonimizni ichishi mumkin. Bular vampirlar qatoriga kiradi. Ular o'zlari sarf qilgan quvvatni hech qachon tiklay olmaydi. Albatta, sizni o'zlarini gaplari bilan, so'zlari bilan ranjitib, ular mansa qilishadi. Bular qatoriga yana biz ichuvchilarni kiritishimiz mumkin. Ichuvchilarda ularning aurasi buzilgan bo'ladi yoki bo'lmasam, ular sizni ishlaringizdan yoki sizni so'zingizdan yoki sizni qilayotgan harakatlaringizga juda ham ko'p tanqid nazari bilan qaraydi, chunki ular sizni qoningizni ichishi mumkin. Bularni ham biz vampirlar qatoriga qo'shamiz. Yana sizni ish joyingizdagi boshlig'ingiz bo'lishi mumkin. Ular bo'lar bo'lmas gapga sizni jahlingizni chiqaradi. Sizni o'zini yomon so'zlari bilan, qora so'zlari bilan sizni qoningizni ichishi mumkin. Bunda siz o'zingizni energiyangizni yo'qotasiz, o'zingizni ichki quvvatingizni yo'qotasiz, chunki sizni fikringiz, sizni o'y-xayolingiz uni gap so'zlariga ketadi. Masalan, ertalabda ishga kelganingizda qaysidir kompaniyada ishlayapsizmi, firmada ishlayapsizmi, tashkilotda ishlayapsizmi? Bu boshliqlar bo'lishi mumkin yoki yoningizdagi hamkasabingiz bo'lishi mumkin. U sizga agar yoningizdagi o'rtog'ingiz, dugonangiz yoki tanishingiz bo'lishi mumkin. Chunki ular o'zlarining nonishlari bilan, problemalari bilan, muammolari bilan sizga hamma narsani gapiradi, sizga o'zidagi nonishlarni sizga o'tadi. Natijada siz qolsizlanasiz, uni problemalari haqida o'ylaysiz, uni mag'zini chaqasiz, sizni ichki quvvatingiz buziladi, sizni kayfiyatingiz buziladi, sizni fikringiz, energetikangiz bu insonni problemalariga ketadi. Demak, sizda energetik ichki quvvatingiz buziladi. Demak, bunday insonlarni biz vampirlar qatoriga kiritishimiz mumkin. Shuning uchun biz bu insonlarni ajratib olishimiz kerak. Agar sizga ko'p nolish qiladi, telefon qilishi mumkin, telefon orqali постоянно bir tanishingiz sizga telefon qilib o'zining problemalarini 1 soat, 2 soat gapirishi mumkin. Shunda siz uni eshitasiz. Eshitib, bundan keyin sizni o'zingiz yana kayfiyatingiz buziladi, unga yordam bergisi keladi, lekin sizni maslahatlaringizni u quloqiga ham olmaydi. Sizni gaplaringizni o'ylab ham ko'rmaydi. Yana u problemalarini, o'zini qanaqadir energetik o'zini oqlay boshlaydi. Tushunyapsizmi? Shuning uchun biz vampirlarni, vampir insonlarni ajratib olishimiz kerak bo'ladi. Mana mijozlarimiz
Qatoridan bunday insonlar bor, shularni sen tushuntirasan, lekin ular yaxshi tushuntirgan holida o'zini problemasini gapiradi, bir soat gapiradi, ikki soat gapiradi, lekin sen maslahat berganingda ular quloq solmaydi. Demak, ular vampir insonlarga kiradi. Biz ular bilan ularni gap so'zini eshitganimizda biz ichki quvvatimizni yo'qotamiz. Misoliga bir kunda ertalab bu voqealar ro'y berganda sizni kechgacha kayfiyatingiz buzilishi mumkin. Ayniqsa bu shu kompaniyaning liderlari bo'lishi mumkin, yoki bo'lmasam o'zingizni shefingiz bo'lishi mumkin, yoki boshlig'ingiz bo'lishi mumkin. Siz eshitsiz, eshitmasangiz u sizga agressiyasini, o'zini ichidagi jahldorligini yoki uyidagi, oilasidagi kelishmovchiliklarni alamini sizdan oladi va sizdan olib jahlini sizga o'tkazganda u mazza qiladi. U bu energiyani, negativ energiyani sizga o'tkazadi va natijada u yana bundan kuch ola boshlaydi. Shunday insonlar mavjud. Bunday insonlarni yoniga yana pensionerlarni, ayrim holatda pensionerlarni ham qo'shish mumkin. Bular odamni o'chiriblarda turamiz. Avtobusda, taksida, mashinalarda, bankda o'chiribda turganingizda bular albatta o'zlarining yomon gap so'zlari bilan sizni yuragingizga ozor yetkazishadi. Chunki bular o'zlarini energetik qobig'ini to'ldira olmaydi. Hamma yomon energiyasini sizga o'tkazishadi. Shuning uchun biz donorlar va vampirlarni ajratib olishimiz kerak. Donorlar bilan gaplashayotganimizda ikkinchi tip vakillari, bular bilan siz gaplashib mazza qilasiz. Bulardan energiya olasiz. Ularni gaplari sizning kayfiyatingizga juda ham ta'sir qiladi. Demak, ularda bitmas, tugamas ichki quvvat bo'ladi. Shuning uchun yana vampirlar qatoriga yosh bolalarimizni olish mumkin. Bu bolachalar 3 yoshdan 8 yoshgacha bo'ladi. Bu bolalarda vampirizm jarayoni kuzatiladi. U onasini energetikasidan foydalanishi mumkin bo'ladi. Siz ovqat qilasiz, ovqat olib kelasiz, unga o'yinchoq berasiz, lekin u o'zini aytganida turadi. Xohlasa yeydi, xohlamasa yemaydi. Uni biz kayfiyatiga qaraymiz, uni erkalatamiz, uni bujonlari erkalatadi. Shunda u bizni manipulyatsiya qilayotgan bo'ladi. U bizni buyumiz bo'lsin yoki o'zini onachonisini energetikasidan foydalanayotgan bo'ladi. Bunda biz anglagan, anglamagan holda bunday yosh bolalar bizda vampirizm energetikasidan foydalanayotgan bo'ladi. Shuning uchun ularni yig'lari bizni asabimizga tegadi, qasarlik qilishadi. Demak, bular vampirlar qatoriga kiradi. Shuning uchun biz doimo bu narsalarni ajratib olishimiz mumkin. Vampirlar qatoriga turmush o'rtog'imiz kirib qolishi mumkin. Ozgina nitoq harakatimizdan ular bizdan qanaqadir tanqidiy mulohazalar bilan ko'proq bizga reaksiya bildirishadi. Shunda bizning kayfiyatimiz buzilishi mumkin. Doimo bizga tanqid mulohazalari bilan gapiradi. Hech qachon o'zini turmush o'rtog'iga bir maqtov so'zlari bilan gapirmaydi. Bunday turmush o'rtoqlarda ham, erkaklarda ham, ayollarda ham vampirizmni biz kuzatamiz. Demak, hurmatli kanal a'zolari, vampirizmdan qanday qilib biz o'zimizni himoya qilishimiz mumkin? Demak, men sizlarga hozir amaliyot beraman. Ha, yana vampirlar qatoriga folbinlarni ham kirgizishimiz mumkin. Siz borasiz, o'zingizni shu orzu maqsadlaringiz, o'zingizni muammolaringiz bilan borasiz. Lekin folbinlar sizga o'zining negativ energiyalarini yuklab qo'yadi va sizni butun hayotingizdagi planlaringizni boshqa tomonga o'zgartirib qo'yishi mumkin. Agar siz o'zingizning maqsadingizga qanaqadir negativ fikr bildirsa, sizni ongingizni reprogrammirovat qilib qo'yishadi. Ular sizni ongingizni dasturlaydi. Bu narsa noto'g'ri, sen bu yo'ldan borishing kerak. Turmush o'rtog'ing bilan yaxshi bo'lmaysan, sen ajrashib ketasan yoki bo'lmasam seni shu holatlarga olib kelishda ular seni programma qilisha boshlaydi.
Keyin endi men sizlarga amaliyot beraman. Amaliyotda demak, birinchi amaliyotimiz siz vampirlar yoniga bordingiz. Siz vampirlar sizni qoningizni ichib, sizga jahl qilayotganda, mushuk u sizni qaynotingiz bo'lishi mumkin, qaynotingiz bo'lishi mumkin, boshingiz mumkin bo'lishi mumkin. Ular sizga agressiyasini gapirayotganda biz qo'llarimizni qovushtirib turamiz. Bu birinchi amaliyot, birinchi texnika. Shunda siz energetik himoya qilinasiz. Ikkinchi amaliyotimiz biz bu energetik quvvatimizni yo'qotmaslik uchun qo'llarimizni, barmoqlarimizni qovushtirib turamiz. Bular gapirayotganda. Demak, uchinchi amaliyotga o'tamiz. Uchinchi amaliyotimizda esa biz qorin sohasiga qo'limizni qo'yib, bir-birini ustiga qo'yib, ularning gapini prosta eshitib turamiz. Bu bilan biz ularni bizga berayotgan agressiyasidan himoya qilamiz. Agar sizni oilangizda pensionerlar, turmush o'rtog'ingiz, qaynona-qaynotangiz vampirlar qatoriga kirishi mumkin, bugun kuzatib ko'ring. Bo'lgan bo'lmagan narsadan sizni tanqid qilishi mumkin. Demak, biz uyda, oila sharoitida uchinchi texnikaga o'tamiz, uchinchi sirli amaliyotga o'tamiz. Demak, sizga agressiyasini gapirishganda bir stakan suv olamiz. Suvga suvni ko'plab, qultumlab, ko'plab, qultumlab, 7 ko'plab ichamiz. Va men seni sevaman, men kechir frazalarini qaytaramiz. Demak, siz bu amaliyotda o'zingizni, ichki quvvatingizni energetik disbalansga keltirasiz. 4-chi amaliyotimiz juda qiziqarli. Agar sizni boshlig'ingiz, sizni asabingizga tegib, sizni qoningizni ichmoqchi bo'lsa, unga biz oyna amaliyotidan foydalanamiz. U sizga baqiradi. Nimaga ishga kech qolding? Siz unga qarab fikrlar qaytarasiz, faqat fikringizdan. Nimaga ishga kech qolding? Siz buni unga oyna kabi aks ettirib qaytarasiz. Agar sizni turmush o'rtog'ingiz, sizni qoningizni ichmoqchi bo'lsa, sizga tanqidiy nazar bilan qaraydigan bo'lsa, nimaga ovqatni mazasi yo'q? Siz bu fikrni o'zingizni fikringizda unga energetik markazingizda fikran buni qaytarasiz. Har bir gapini, har bir fikrini o'ziga qaytarib turasiz. Shunda siz o'zingizni energiyangiz, siz o'zingizni ichki quvvatingizni saqlagan bo'lasiz. Marhamat qilib amaliyotlarimizdan foydalaning. Azizlarim, mening maqsadim bor. Sizlarning omadli, baxtli, sog'lom, ichki xotirjamlikda ko'rish. Sizlar bilan Gavhar Azimova bo'ldim.